Aka, ichkarida bo'lgan voqeani nima chiqib aytmaymiz-da? Buning uchun 15 sutka emas, sizga ko'proq ham berish kerak. Farzandlarimiz tarbiyasi kimning qo'lida? Chiroyli. Tushunmadim. Men chiroyli gapirdim. Hamma vaynerlar o'lib ketgani uchun o'zimiz prank olib chiqaylik deb prank qilyapmiz. 15 sutka o'tirib chiqdingiz undan keyin. Agar odamlar bularni ko'rmaganda bular qilmasdi shu ishni. Hamma o'zini ishini qilsin. Xudo pejanamiz deyin beradi deb bilan 35 yil umrimiz o'tib ketdi. O'sha institutimizni tamomlaganlar ham o'zini ishini qilmayapti. Bu viloyat hokimliklari ham bu yo'nalishda bosh qotirish kerak. Hayotda bo'lmaydigan narsalar bular. Oramizdagi odamlar bugun 18:15 da sizning eng sevimli oilaviy telekanalingizda.